Xo'sh, maktab remonti uchun kim pul ajratish kerak? Ota-onalarni qiynayotgan va juda ko'p bizga berilayotgan savollar aynan mana shu mazmunda. Meni farzandim maktab o'quvchisi. Ustozlari undan maktab remonti uchun pul talab qilishyapti deb aynan mana shunday mazmunda bizga juda ko'plab murojaat qilishadi. Va aynan mana shu holatlar sizda ham sodir bo'layotgan bo'lsa, siz ham farzandlaringizdan aynan ustozlari tomonidan maktab remonti uchun pul talab qilinayotgan bo'lsa, ushbu videoni tomosha qiling va albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang. Shundagina bizni kanalda chiqqan videolardan siz birinchilardan bo'lib xabar topasiz. Amaldagi qonunchiligimizga ko'ra, umumta'lim muassasalarining barcha xarajatlari budjet hisobidan qoplanadi. Demak, o'zidan ko'rinib turibdiki, bizi qonunchiligimizda maktab o'quvchilaridan pul yig'ib maktab remontini qilishi to'g'risida hech qanaqangi qonun yo'q. Demak, siz remont uchun pul to'lashga majbur emassiz. Maktablar va boshqa ta'lim muassasalarida ta'mirlash ishlari uchun o'qituvchi va o'quvchilardan pul yig'ilishi noqonuniy hisoblanadi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 41-moddasida har kim bepul ta'lim olish huquqiga ega ekanligi kafolatlab qo'yilgan. Ayrim ota-onalar bu pulni og'rinmasdan berishlari mumkin, lekin ko'pchilikda bu holat norozilik tug'dirishi tabiiy holat. Lekin atrofdagilarning bosimi, o'qituvchilarning farzandimga nisbatan fikri o'zgarib qolmasmikin degan o'y-xayollar bilan ko'pchilik ota-onalar bu asossiz to'lovlarga majburan rozi bo'lishmoqda. Ta'lim to'g'risidagi qonunda tili, yoshi, irqi, millati, e'tiqodi, dinga munosabati, ijtimoiy kelib chiqishi, xizmat turi hamda O'zbekiston hududida qancha vaqtdan beri yashab kelganligidan qat'iy nazar, har kimga bilim olishda teng huquqlar kafolatlanishi belgilangan. Bepul umumiy ta'limni kafolatlash davlatning ta'lim bilan bog'liq barcha sarf-xarajatlarni o'z zimmasiga olishini anglatadi. Shunday ekan, sizdan remont uchun pul talab qilinishi mumkin emas. Siz bu pulni bermaslikka haqqingiz bor, chunki davlat barcha sarf-xarajatlarni, ya'ni remont pullarini o'z zimmasiga olgan. Har yili maktablarda o'quv yili boshida yillik xarajatlar smetasi tasdiqlanadi. Bu smetaning asosiy qismi o'qituvchilarning oylik maoshi sifatida belgilansa, qolgan xarajatlar esa qolgan qismi aynan o'sha maktabdagi xarajatlarga sarflanishi ko'zda tutilgan. Bunda o'quv muassasalarini yangi o'quv yiliga tayyorlash, kuz-qish mavsumlari bo'yicha javobgarlik aynan diqqat qiling 55-38 sonli prezident qarori bilan mahalliy davlat hokimiyatlari zimmasiga yuklatilgan. Agar sizning farzandingizdan maktab ta'miri yoki joriy ta'mirlash uchun pul talab qilishsa, bu bo'yicha bemalol Adliya vazirligi yoki adliya organlariga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ko'rinib turibdiki, maktab ta'miri uchun yoki boshqa sabablarga ko'ra o'quvchilardan pul yig'ish bu qonunan mumkin emas. Huquqlaringizni qonunlar bilan himoya qiling. Qonun doirasida jamoasi hamisha sizlar bilan. Aziz yurtdoshlar, Urgan Shopping Center'da yangilik. Avvallari siz do'konlarni investitsiya shartnomasi orqali xarid qilganmidingiz? Endi bunga hojat yo'q. Endi siz 100% tayyor do'konlarni tashrif buyurib va o'zingiz tanlab xarid qilish imkoniyatiga egasiz. Buning uchun esa albatta sizni sotuv ofisimizda kutib qolamiz. Shoshiling, do'konlar soni cheklangan.